YouTube'ning statistika ma'lumotlariga ko'ra, ushbu tarmoqqa har daqiqa 300 soatlik video yuklanadi va har kuni 5 milliarddan ortiq video ko'riladi. Xo'sh, shuncha videolar orasida sizning videoingiz yo'qolib ketmasligi uchun nima qilish kerak? Biz siz bilan ijtimoiy tarmoqlar uchun qanday video tayyorlash bo'yicha amaliy maslahatlarni ko'rib chiqamiz. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, barcha insonlar videolarni dastlabki 3 sekundasini ko'radilar. Keyingi asosiy 10 sekund ichida ular bu videoni ko'rishni yoki ko'rmaslikni qaror beradilar. Bunday qarorga kelish uchun ko'plab faktorlar asos bo'ladi. Birinchisi bu videoning mavzusi. Bu mavzu auditoriya uchun qay darajada qiziq bo'la oladi. Shuning uchun siz videoni tayyorlashdan oldin kim uchun ushbu videoni tayyorlayotgan ekanligingizni bilishingiz juda muhim. Auditoriya haqida yaxshilab o'ylab ko'ring. Videoni kim ko'radi? Siz tanlagan auditoriya uchun qanday mavzular qiziq bo'lishi mumkin? Ularni video ko'rishga nima majbur qila oladi? Ikkinchidan, video juda ham uzun bo'lishi kerak emas. U maksimal darajada qisqa bo'lishi maqsadga muvofiq. Hozirgi kunda yangiliklar va xabarlar bilan ishlovchi agentliklar 1 daqiqa yaqin videolar tayyorlamoqda. Chunki 1 daqiqadan ko'proq video auditoriya uchun juda ham uzun bo'lishi mumkin. Ular videoni tugashini kutmasliklari mumkin. Agar bu mavzuga qiziqqan kam sonli insonlar hisobga olmasak, bu videoni ko'pchilik ko'rmaslik xavfi ko'proq. Sababi uzoq videolar megabayt jihatdan og'ir hisoblanadi. Auditoriyaning esa internet trafiki cheklangan. Ular o'z megabaytlarini shunchaki ishlatib yuborishni istamaydilar. O'zingizni video ko'rayotgan inson qatori tasavvur qiling. Siz video ko'ryapsiz va birdaniga tushunarsiz ovoz va tasvir. Shuning uchun sizni videoingizda ovoz katta ahamiyatga ega. Orqa fondagi ovozlarga ahamiyat bering. Sizning videoingizda aks sado yoki qo'shimcha ovozlar aralashib ketmasligi muhim. Videoga olish jarayoniga kelsak, juda muhim. Hech qachon videoni telefonda vertikal ravishda olmang. Telefonni vertikal emas, gorizontal shaklda ushlang. Nega? Chunki uyingizdagi televizor vertikal emas, gorizontal holatda turadi. Siz kinoteatrdasiz, ekran vertikal emas, gorizontal holatda. Telefonni mahkam ushlang. U qimirlamasligi kerak. Qo'ldan tushib ketishi to'g'risida hech gap bo'lishi mumkin ham emas, ayniqsa jonli efirda. Siz video ko'rayotgan paytda yonboshlab qolgan yoki qo'ldan tushib ketgan sifatsiz tasvirni ko'rishni istamasangiz kerak. Agar siz video bilan jiddiy shug'ullanishni qaror qilgan bo'lsangiz, unda telefoningiz uchun shtativ sotib oling. Shtativ telefonni qimirlamasligini ta'minlaydi. Sizning orqada ko'zingiz bormi? Menda yo'q. Shuning uchun selfie video olayotganda orqa fonda hamma narsa joyida ekanligiga yoki biror narsa oshiqcha narsa yo'q ekanligiga ahamiyat bering. Siz juda ham yaxshi video olishingiz mumkin, lekin tasvirda sizning paypog'ingiz divanda ko'rinib qolsa, omad kafolatlanadi. Lekin teskari tarafga. Siz tanlagan fon videoning mavzusiga mos kelishi kerak. Agar siz fizika faniga oid video tasvirga olayotgan bo'lsangiz, orqa fonda mavzuga tegishli fon bo'lishi kerak. Siyosiy xarita emas. Ayni shu qoidalar boshqa insonlarni ham tasvirga olish jarayonida o'zgarmaydi. Asosiysi, siz u insonni tasvirga olayotganingiz haqida ogohlantirishni unutmang. Olingan videoni montaj qilish mumkin. Ya'ni, keraksiz joylarni qirqib tashlab, effekt qo'shish mumkin. Ovoz yozib, uni videoga yoki suratga qo'shish ham mumkin. Buning uchun ko'plab maxsus dasturlar mavjud. Masalan, KineMaster, Viva Video, Quick Video Editor va boshqalar. Ularning barchasini ishlatish maqsadi bir xil. Ularning qanday ishlashi, videoni qanday montaj qilish borasida juda ko'p video darsliklar topish mumkin. Ayni paytda katta auditoriya to'plash uchun video bilan qanday ishlashni bilishingiz kerak. Men bugun sizlarga ijtimoiy tarmoqlar uchun olinadigan videolarga kerak bo'lgan oddiy, lekin muhim jihatlarni aytib o'tdim. Hammaga xayr.